O'zbekiston va Portugaliya o'yinida ikkinchi gol urilmasdan oldin qizil kartochka beriladigan narushina bo'ldi ikkita igrok tarafidan. Birinchisi bu Ronaldo, ikkinchisi o'sha Ronaldoni oldiga kelib gapirgan igrok. Ikkalasini ham qizil kartochka berib chiqarib yuborish kerak edi. Mana videoda ko'rinib turibdi. Bu yangi chiqqan narushina qadrdonlar. Bu mana shu chempionatda o'zi ishlatildi. Bitta odamga o'sha qizil kartochka berib chiqarib yuborildi. Qaysi o'yinda bo'ldi esimda yo'q. Videosini topsam обязательно keyingi videolarda ko'rsatib o'taman. Bilganlar qaysi o'yinda bo'lganligini kommentariyaga yozib ketinglar qadrdonlar. Qizil kartochka berib mana shu narushinani qilganligi uchun chiqarib yubordi o'yinchini. Mana bu narushina, mana qo'lini mana bunday qilib gapirish bu qizil kartochkali narushina qadrdonlar. Bu narushinani ko'rib turibsizlar, Ronaldo bilan Ronaldoni oldiga kelib gapirgan igrok ham qildi. Ikkinchi gol urilmasdan oldin mana shu narushinani qilganligi uchun ikkovini ham chiqarib yuborish kerak edi. Lekin sudya buni ko'rmadi va o'yinchilar ham buni ko'rib sudyaga aytmadi qadrdonlar. Nima deb o'ylaysizlar? Bu qanchalik to'g'ri bo'ldi? Bu narushinamidi yoki narushina emasmidi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Mana shu chempionatda qaysidir ikkita davlat o'ynayotgan